Xudo xohlasa. Xudo xohlasa ovga keldik. Ha, yigitlar chiqaryapti. Ay, olib kelibsan, ha, bo'ldi. Sog'lik olaver. Qani, go'zalmi? Yo'q, hali. Buni sal charchash kerak aka. Nima? Vaqtida keldingizda lekin. Bilasanki. U mana воронка si chiqib ko'rdingizmi? Ko'rinyaptimi? Ha. Lekin katta katta bu charchatmasak, Ha, Uzib qo'yib ketisham qo'yib chiqaman. yuboring, pastasta avay. Baquvvat воронка sini ko'ryapsizmi? Shurik. Nariroq. Yo'q, Tohir akam qani? Yo, mana o'ta anaqa lekin. Nima tashladilaring o'zi? Yumshoq. Baliqchami? Kiteka. Teka tashladi. Teka tashladilar kichkina. Ha. Tekani erkagida lekin. O'zi oz xudo xohlasa laqqa yesin. Aka, u onangni olib ketishni qarang. Men ham qo'shmang aka. Tarixga Bor orqasida. Ay, shurik qanday bo'lyapti hayotga bo'lgan muhabbat? Mazza-ku. Faqat so'kinmaysan, bilasan, YouTube'ga chiqaraman. Yo'q, YouTube'ga chiqar. Edar aka o'zida nimaga? Ha aka. Ha, mana turchikda turibman, tayyor. Voy joningni, резко. Siz cho'ring aka, nimani kutyapsiz o'zi? Yesin. Shapillab yugurib borib olib kelaman. Baquvvatda bu charchatib olish kerak. Bu suv bitta havo bo'lsa bo'ldi. Bu sherik ham bor, sherik nariga tushaman deyaptimi deyman. Xudo xohlasa. Yomon qiziq nima borligi. Boshqatdan otuvdimda. O, mana, o, bila. Ana chiqdi suv ustiga. Hey, go'zalsan. 15 kilo bor ekanda. Ha? 15 lar bor u. Yo'q, kichkinaroq ekan. Yo'q, oshiq 15 kilo. Oshiqmi? Tushay bo'ldi. 20 kilo nima chiqadi? Tushaymi? Tushing, tushing, tushing. Qanday bo'lar ekan? Bu cho'ng Qanday bo'lar ekan? Ov qanday bo'lar ekan, shurik? Sekin, sekin, sekin. Yelar aka, bosing, kallasiga bosing, kallasiga bosing. Bosing, bosing, pastga cho'kib ketadi. Bu yoqda, kallasi bu yoqda. Kallasini tiqing. Kallasiga tiqing. Nima katta bu 15 kilo. Olib keling, olib keling. Olib kel. Olib kel. Olib kel. Nima qilyapsan? 20 kilo bor. Olib kel. Ukam, tahorat bilan kelsang, mahorat bilan baliqlarni ushlaysan. Shurik, tabriklaymiz, qutlaymiz ukajon. Qani men qara. Qani men qara, shuncha qanday bo'lyapti kayfiyat? Bo'ldi. Qani ko'tar uni, ko'tar. Ancha-muncha odam haligi qilmaydi-da. Moshina joyiga ilinibdi-da. Iladi-da. Iladi-da. Mana, mana, mana. Erkagi, erkagi, erkagi. Ay, joningni. Qanday? Erkak erkak. Qanday? Shurik. Xudo xohlasa, bilasan-a buni qanday maydalashni. Ay, joningdan. Og'ir ekan. Ustiga Men bilasan, kam bo'lmaysan. O'tir, o'tir, minishga haqqing bor. Min, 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 ustiga min, min uni. Min uni shurik. Shurik, min uni. Shurik uni min. Qani sheriging? Meni kuchuklar qani? Boshqa ekanmi? Boshqamikan? Boshqa. Qani sherik? Olib chiq buni ham. Kurchalarni olishim kerak. Tabriklaymiz, qutlaymiz. Kayfiyat в общем класс. Semizligini qarang. Tozasida, bu tozasini yaqinroqdan olamiz. Zo'r olib chiqib, mana qilib tashlabdi. Яма ga olib kirib, yotib ketadi. Jonivor. Oldingi safarga mana Ana shunaqa gaplar, jigarlar. A bitta kelib duo bilan tashlab ketibman, yigitlar kam bo'lgan yo'q, ko'rib turibsizlar. Hali ovimiz davom etadi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Zo'rlari hali oldinda. Salomat bo'linglar. Boshlanish.